Kelyapti, teleboshga. Kelyapti. Mana buni nechi pulga oldilar? 10 million. Keling aka, assalomu alaykum. Tilla sotganimi? Assalomu alaykum. Siz aka, charchamayapsizmi? Rahmat, do'sh. Akajon, tillani доставка dan oldimda. Доставка dan? Qarz olib berdim. Manga pulni o'rniga mana shu tillarni nima bilmayman, bronzaga tushirgan. Shuni. Hozir buni sotmoqchimisiz aka, tushunishim bo'yicha? Birinchi bo'lib bilmoqchiman, necha pul chiqishini. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ko'rsa bo'ladi. Ha, buni sizga berib yubordi hozir, tushunishim bo'yicha доставка qilib olsangiz berib yubordi. Shuni olmayman-da, sotib olasizlarmi tilla bo'lmasa? Buni o'zingizga berib yubordimi yo sotib olib kelib berdi pulini hozir? Yo'q, o'zimga berib yuborish. Sizga berib yubordim buni. Bu lekin tillaga o'xshayapti aka. Nima deb berdi? Pul o'zidan o'zi berib yubordim доставка olib borsangiz. Man pulni olib keldim, заказ ni. Menga pulni o'rniga mana shu mashina berib yuborishdi. Man so'radim, nima bo'ldi deyishdi. Tilla deyishdimi? Ko'rsangiz dedilar. Ha, ochsangiz tilla. Tilla ekan. Ne, tilla bu aka, mana buni Nima demadi. 750 проба da ekan. Qayerda bo'ldi bu narsa? Tillami aka? Mana bu 750 проба tilla. Mana buningiz 583. Hop, ko'ringchi, bu qolganlari ham tilla bo'lishi kerak. Mana bu 585 tilla bo'la aka. Mana bu ziragingiz ham tilla 583. Hozir siz bularni sotasizmi shunda? Shunda shu hammasi tillami? Tilla mana buningiz mana bu ham Aldamayapsizmi? Yo'q, 750 проба ekan даже mana bular. Aka, mana bu hamma narsangiz 750 ekan. Mana faqat yo'q, кулон 585 ekan. Ha, aka, mana bularingiz 750 проба. Mana bular 585 проба, tilla lekin hammasi. Necha pul chiqadi bular? Sotasizmi? Hisoblab beraveraman aka, farqi yo'q. 585 larni bunaqa situatsiya birinchi marta bo'lyapti lekin. 15 u 2 ekan, aka, 1 milliondan qilib beraman 585 larni. 15 million 200 bo'ladi. Mana bu 585 taringiz o'zi. Necha pul, necha pul? 15 million 200 bu. 15 million. 15 million 200. Xo'p, buni 838 1 million 300 dan. 10 million 8 10 million 900 bo'lyapti. 15 million 200 плюс 10 million 900. 26 million 100 bo'lyapti aka, hammasi. Aka, rostdanmi? Rostdan aka? Aldamayapsiz-da? Aldayotganim yo'q, 20 Sotaman aka, sotaman. Sotasizmi aka? Sotaman aka. 26 million 100 bo'lyapti. Joyida berasizmi? Naqd beraman aka. Hozir. Ha? Beraman, sotasizmi? Ha, sotaman. Bo'ldi aka, muammosi yo'q. Xursandligingizdan u odam shunday hadya qilib berib yuboribdi sizga aka. Mana. Ya aka, gap yo'q, shunaqa yaxshilik qiladigan insonlar ham borda. Bu yerda 20 million aka. Sana olsangiz bo'ladi. Mangami aka? Ha, hozir yana beraman 6 million 100 aka. 26 million 100. Gap yo'q lekin men o'zim xursand, xuddi o'zim anaqa qilgandek bo'lyapman-da aka. 2 3 4 5 6 7 8 9.